Yangi ish boshladim. Ver taxlash. Bunga o'zimni fantaziyamga asoslanib bunaqa gipyur oldim. Keyin gipyurni bezagi kamligi uchun sal yonib yonib o'tirishi uchun mana bunaqa original biser oldim. Mana buniyam добавка qilaman. Keyin mana bunaqa yopishtirishga Swarovski orqasiga tokchasi, nimasi, temirchasi yo'q. Niginachalardan oldim. Yopishtirishga. Oq ver oldim. Uni materiali qizil edi, uni yulib olib tashladim. Endi bunga setka, birinchi setka yopishtirib, verni ochib, ochiq holda qotirib olib, keyin verni bezatishni boshlayman. Bu verimiz kelinimiz zakaz berganlar. Вечер ga, fotihaga ishlatish uchun, havo issiqqa to'ylar bo'ladiganliklari uchun. Chiroyli вечерний ver desak ham bo'ladi.